O'sha siz bilgan Sado guruhi bugun suhbatdoshimiz. Bahodir aka, qanchadan beri faoliyat yurgizasiz, aka? Avvalo assalomu alaykum, ahli Marg'ilon. Hop. Shu Marg'ilonda tug'ilganimizga Xudoga shukur qilamiz. Avvalo o'zbekistonliklarga, hammaga salom aytamiz. Man 10 yasharimda boshlaganman umuman. 10 yasharimda boshlab, bu gruppani 2008da boshlaganmiz. Xudoga shukur, mana hamma komanda shu yerda yonimda, yoshiyu qariyu salkam 2008da boshlagan bo'lsak, hozir 25 bo'lsa, necha yil bo'ladi, Jasur? 18 yil. Ha, ana. 18 yildan beri faoliyat yurgizasiz. Sizni bu videoda ko'rib turgan hamma taniydi. Taniganlar albatta izohlarga yozib qoldiringlar. "Men taniyman Bahodir akani, to'yda ko'rganman" deb yozib qoldiringlar yoki hech bo'lmasa bitta like, plyus qoldirib ketinglar albatta. Bahodir aka, xo'p, faoliyatlar qanaqa? Dom. Surnay, milliy cholg'u instrumentlardan ana, timbal bor, bochka bor, nog'ora bor, mana karnay, surnay и doira и музыкальный ham chalinadi, европейский muzikalar и o'zimizni milliy cholg'ularga aralashgan hisobda. Bitta o'zingizdan eshitaylik, milliycha va европейский. Sado guruhini asoschisidan bitta milliycha va европейский eshitamiz. Ha, dadu. Поехали. Ha. Ha. Siz bilan ko'rishishimizga sababchi bo'lgan Farix gilamlar savdo tarmog'i haqida fikringiz? Ko'rganimizdan avvalo xursand bo'ldik. Mana shunchalik bizni ham xizmatlarga chaqirishibdi. Xudo xohlasa, hali kirib tanishganimiz yo'q. Kirib narx-navolarni ko'ramiz, lekin boshlashlari yaxshi. To'ylarga, aka, nechi pul chiqyapsiz? Endi bitta xizmatga borib kelishlarimiz, mana bugun bundoq olib qaraydigan bo'lsak, 300 dollar. Mani profilim o'z nomi bilan manfaatli intervyu. Mani obunachilarimga, aka, bir qismni o'ziga borib bering. Nechta odamga borib berasiz xonadoniga? Nechtaga borib beray? 5 ta. 5 ta emas, 3 ta. Bo'ldi, gap yo'q. Sizni xonadoningizga qismni o'ziga Sado guruhi Bahodir aka borib beradilar. Pastda nomerlarni qoldiramiz va profillarni qoldiramiz. Bahodir aka xizmati zarur bo'lsa, birinchi bo'lib siz telefon qiling.